Saçının kulağa çüşüşü deyende peşana saç nazarda tutuladı. Ana şu narsanı unutmasak gerek. Peşana saç. Peşanadaki saç ösüp barıp kulağa çüşse bana şunu vafra deyiledi. Özü aslı zaten saçının özünü asız kulağdan pasta hem saç var bu oladı özü aslı. Bu kulağdan ötü saç deyende peşanadaki saç ösüp kulağdan ötüşe nazarda tutuladı. Saç koyuş hakkında hem bazı bir malumatlarını aytib ötken edim. Ve köpçelik yakşı oldu şu izahlar degen gapni aytishdi. Yine bitta qo'shimcha qilmoqchiman. Keyingi davrlarda nega soch qo'yganlarni, soch o'sgan kishini yoqtirmaslik yoki fosiqqa o'xshatish holatlari vujudga kelgan deyilsa. Men bir kitobda o'qidim, qayerda o'qiganim qaytib topa olmadim. Manbani qaytib topa olmadim, lekin o'qidim bir joyda. Shundoq deyilganki, aslida musulmonlar Rasululloh akram alayhissalomning davrlarida odatda soch uzun bo'lgan musulmonlarda. Sochni qirish musulmonlarga xos holat bo'lmagan. Ko'proq forslarda bo'lgan. Ba'zi bir ularning diniy e'tiqodlarida soch qo'yilmaydi. Tarki dunyochilik ma'nosida soch qo'yish yo'q. Uni ibodat deb bilishadi. Lekin islomda esa unday emas. Islomda sochni soching bo'lsa ikrom qilgin deganlar Rasululloh akram alayhissalotu vasallam. Ya'ni uni parvarishlab o'ziga yarashtirib va o'ziga xalaqit bermaydigan qilib olib yurish nazarda tutilgan. Lekin keyingi davrlarda mana shu balki o'rta hijriy asrlardadir. Musulmonlar shart-sharoitlardan kelib chiqib o'zlarining, demak, ko'pchilik ulamolarning tanlovlaridan kelib chiqib sochni qisqartirib yurish, o'stirmasdan ozgina olib yurish musulmonlarning urfiga aylanib ketgan. Va o'sha davrlarda deyilyapti kitobda. O'sha davrlarda soch qo'yish faqat fosiqlarning ishi bo'lib qoldi deydi. Ya'ni fosiq odamlargina soch qo'yadigan bo'lib qoldi jamiyatda. Shundan keyin ba'zi bir odamlar soch qo'yishni xuddi fosiqlarning ishini qilayotgan odamni amali sifatida yomon ko'rish holati boshlangan deyiladi. Lekin islom shariatining zamon va makonga cheklanmasligi va uning asoslari oyat hadisga suyanishini e'tiborga olsak, demak bu urfdan ham kelib chiqadigan holat ekan. Ba'zi bir jamiyatlarda soch qo'yish masalan hozirgi kunda o'tgan safar ham qisqacha aytdik, g'ayri dinlarga o'xshash ma'nosida yoki boshqa bir fosiq insonlarni havas qilish ma'nosida soch qo'ysa bu yaxshi emas. Bu nafaqat yaxshi emas, makruh, balki makruhu tahrimiy bo'ladigan ish. Bu qaytariladi. Lekin o'ziga xos holatda, musulmonlarga yarashadigan holatda sochni qo'yib yurishda hech qanday bir shar'iy ma'noilik yo'q. Bu borada shariat yo'lni keng qo'ygan. Asosiysi musulmon o'zining viqoriga, o'zining yurish-turishiga xos bo'lishi kerak. Boshqa din vakillariga taqlid qilmasligi lozim. Bundan demak ixtilof chiqarish, bundan bir birovni koyish, birovga azor berish yaramaydi, balki o'sha odamning niyati va boshqa tashqi omillarni hisobga olib bunga bir munosabat bildirsa bo'ladi.